Mana Nexia so'ragan azizlarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 1998-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi soni 1.5 million motorda. Variantiga ham bormi? Boshdan qanchasini versa? Boshini 20-sini versa, qolganini variantga ham xarid qilish mumkin. Nomer Mana azizlar, qizil rangli Nexia 1 avtomashinasi. 2001-yilda ishlab chiqarilgan. Mana yana qizil ranglisidan Nexia 1 avtomashinasi. Mana yana Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Mana Nexia so'ragan azizlarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Xo'p, motorlarimiz soni 1.5 million motorda, super konsern variantidan avtomashina. Metan ustanovka qilingan. Xo'p. Qon taraflaridan ko'rinishi. Balonlarimiz. Xo'p. 13'lik diska balonlar 165'ga 170. Hop, eşik afşukaları. Mekanik haması. Poliklarımız var. Kafa tarzı geçelim. Anas denler kontrtuz. Bu Fugiana Prabik. Audi sistemi uzun iki Prabik. Nasıl görüp etmemiz? Kliç uzun da ama uzun da. Probek 116766 km masofani bosib o'tgan. Salonda boshqa o'zgartirishlar yo'q, mana aka video registrator bor ekan. Undan tashqari, hop, salon ichki holatlari yaxshi holatda turibdi. Orqasini ochib qo'ysak. Mana orqa eshik ashkalari. Pardalar taqilgan avtomashinaga orqada ham poliklarimiz bor, mana aka orqa chiqollarni ham ko'rdingizmi? Shunga bo'lganmikan? Çünkü bu megan avtomashina. Mana yon tarafından ko'rinishi. Orqasini ochib ko'rsak, mana video registratorimiz var. Metan gaz balonlar ustanovka qilingan. O, mana zapas balonlar joyiga turibdi, choq qismlarini ko'rib turibmiz. Mana yon tarafından to'liq ko'rinishi avtomashinaning. Hop, narxini 62 million narx aytyapti ekan akalarimiz. Aka variantiga ham uni xarid qilsa bo'ladimi? Aka variantiga bormi? Yo'q, variantiga yo'q. Faqat naqd bo'lsa, qayerdiki aka? Qayerda avtomashinasi aka bu? Denovda o'ziniki mi aka bu? Variantiga bormi, yo'qmi? Faqat naqdga. Aha, qayerdiki dedingiz? Jarrog'on tumanining avtomashinasi. Nomerlaringizni berib qo'yingiz aka. 99 kodi bilan 167 3034. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 1998-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi soni 1.5 million motorda, metallar ustanovka qilingan mana. Akkumulyatorlarimiz yangi holatda turibdi, 5 konsener variantidan. Ha, balonlarimiz. Nechilik diska balon qildi? Yangi balonlar barsa. Ha, yangi bars balonlar qo'yilgan. 14likmi? 14lik diska balonlar. Salon eshik afshkalari super variantida mana ko'rinib turibsizlar. Ha, poliklarimiz bor, chiqolon bor avtomashinada. Pioneer magnetofon. Probek. Hop, 345 000 km masofani bosib o'tgan. Darbedalarga gilamchalar tashlab qo'yishgan. Hop, salonda boshqa aytarli o'zgartirish yo'q. Kraskasi qanday ekan aka? Kraska yubka sepilgan aka. Yubka sepilgan? Shumka ham bormi? Ha, shunga shunga qaralgan. Orqa eshik afshkalar, orqada ham shu holatda chiqol poling hammasi bor. Orqasini ochasizmi, ochmaymiz. Aka, shu orqasini ochib o'tiribsiz. Ochib o'tiribdi, ha, mayli. Orqada metani bormi? Ha, bormi. Metani, zapaskalari ham bormi aka? Zapaska ham hammasi bor. Narx qancha bo'lyapti aka? 35 million narx qo'ychi. Variantiga ham bormi? Boshdan qanchasini versa? Boshini 20 sini versa, qolganini variantga ham xarid qilish mumkin. Nomerlaringizni aytib o'ring. 91 kodi bilan 512 15 12 raqamlar. Mana azizlar, qizil rangli Nexia 1 avtomashinasi. 2001-yilda ishlab chiqarilgan soni 1.5 million motorda. Xo'p, mana yon taraflaridan ko'rinish avtomashina. Bu propandami aka? Metanmi? Aha, metan qo'yilgan. Akkumulyatorlarimiz yangi turibdi. Yon tarafidan ko'rinishi. O balonlarımız yangi diska balonlar, 13'lik diska balonlar.
Hop, içini görsek. Hop, salonun eşik afşukaları, kropkalaması. Hamitski. Mana ki poliglarimiz bor, linonum qilingan, barlar qo'yilgan, audio sistema yaxshidan qo'yilgan ekan. 477 000 km masofani bosib o'tgan. Salonimizda boshqa o'zgartirish, orqasini ochib qo'yib. Polni shunga qilingan ekan-da. Polni bes shunga qilingan. Mana orqa eshik afishkalari. Orqada ham linonumlar bor. Hop, mana ki sizlar hammasini ko'rdingiz. Chotkadan turibdi. Ortasida ochganimizda mana bunaqa svetli yotlar qo'yilgan avtomashinaga yondiradigan. Zapas bolalarimiz bor, metallar osmondan qilingan. Mana pastki tomonlarda shunga qilib yuborilgan chotlar. Kraskasi qanday ekan aka? Kraska un ichida bor, sal petnolari bor yo'q. Ha, u yo'q, bu yerda petnolari bor. Strashni ne kraska bo'lmagan. Narxini qancha qo'yapsiz? 35 million narx qo'yishyapti. Variantiga ham bormi? Variantiga ham hartsa bo'ladi. Boshdan qanchalarini bersa? Gaplashamiz shu paytda. Aha, variantiga ham hartsa bo'ladi. Telefon qilib kelishlaringiz bo'ladi. Nomeringizni aytib qo'ying. 94 qoldi ular. 409 51 41. Mana yana qizil ranglisidan Nexia bir avtomashinasi 1999-yilda ishlab chiqarilgan. Sonus tramblyor motorli avtomashina. Metallari bor. Mana konteynerlarimiz bor ekan, akkumulyatorlar yangi qo'yilgan. Mana yon tarafidan ko'rinishi. O, balonlarimiz. Nechilik balonlar bu? 13lik diska balonlar. O'rtacha holatda turibdi, yumshoq balonlar. Eshik afishkalari super variantidan. Polik chiqol hamma narsasi bor. Audio sistemasi, probektor 22700 km masofa bosib o'tgan. Salonda boshqa o'zgartirish yo'q, orqasi ochiq turibdi. Shunkasi yo'q. Mana orqa eshik afishkalari. Orqada ham polik chiqorimiz bor. Linonimgacha qilingan. Non taraflaridan ko'rinishi. Orqada mana metallarimiz bor. Zapas balonlarim joyiga turibdi avtomashinada. Mana chok qismlari. Chirmagan, yaxshi holatda. Narx qancha bo'ladi aka sizdan edi? Narx qancha bo'ladi degan aka? 40 million deyapti, savdo qiladi. Aha, 40 million narx qo'yishyapti. Savdo bo'ladi. Variantiga ham bormi? Variantiga boshdan qanchasini bersa? Kelsa gaplashamiz. Variantiga ham gaplashsa bo'ladi, telefon qilishda. Variantiga ham gaplashsa bo'ladi, avtomashina. Kraskasi qanday endi aka? Kraska, ya, bor kraska. Aha, ozroq bor, polni emas, hoziroq bor kraskasi. Nomerlaringizni aytib qo'ying. 97 kodi bilan 535 50 15. Qayerdagi Denodagi? Denoda o'zining avtomashinasi. Mana yana Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 2007-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Mana belgilarimizni ko'rsangiz, 2007-yilda. Sonus tramblyor motorli. Konteynerlarimiz bor, akkumulyatorlar yangi. Hop, metallarimiz bor avtomashinada. Choklarimiz yaxshi holatda turibdi. Hop, balonlarimiz Altair balonlar qo'yilgan, yumshoq balonlardan. Hop, 13lik diska balonlar, ha, o'rtacha holatda turibdi. Yaxshi. Hop. Eshik afishkalari mana. Hammasi mexanik. Hop, poligimiz bor, chiqol ham bor. Probeg qancha bo'lgan? 1.5 krok. Halol probeg? Ha, 1.5 krok. Orqasini ochib yuborasizmi? Mana orqa eshik afishkalari. Orqada ham barlarimiz bor, chiqol polig amasli nomigacha bor. Shumka ham bo'lganmi? Ha, shumka. Aha, polni shumka qilingan. Mana orqa taraflardan ko'rinishlari. Metan gaz balonlari ustanovka qilingan avtomashinaga. Balon qulishlari ham mana shu yerda, zapaskalar ham joyiga turib. Narx qancha bo'lyapti endi aka? 55 deyapti.
55 milyon narx qo'yishyapti. Kraskasi qanday buni? Bitta kapotda bor, qolgan joyi toza. Variantiga bor? Variantiga ham kelishsa bo'ladi. Boshdan qanchasini bersa? Variantiga ham bor, kelishsalaringiz bo'ladi avtomashinadan. Nomeringizni aytib qo'ying. 99 kol bilan. Necha? 425. Necha deysiz? 82 17. 82 17 raqamlari.